Erkakman deb aytish oson. Erkak bo'lib yashash qiyin. Va'da berdi, va'dasida turmasa erkak emas. So'z berdi, so'zining ustidan chiqmasa erkak emas. Aka bo'lib ukasining holidan xabar olmasa, uka bo'lib akasining dardini so'ramasa, qon qardoshini bir kun yo'qlab qo'ymasa erkak emas. Ota onasi qarib, bolam deb kutib turganda bir piyola choyini ichishga vaqt topmasa erkak emas. Onasining ko'zidagi yoshni ko'rib yuragi achishmasa, otasi indamay qarib borayotganini sezmasa, erkak emas. So'zida turmasa Erkak emas. Yaqinini so'ramasa Erkak emas. Yelkasidagi yukdan qochsa Erkak emas. Qilaman deb qilib qo'ymasa Erkak emas. Bir qiz deb ota onasidan kechsa Erkak emas. Bir dard kelganda do'stini tashlasa Erkak emas. Kuchsizni ko'rib yonidan o'tib ketsa erkak emas. Erkaklik gap emas, erkaklik amal. Amal qilmasa erkak emas. Yeah. Bir qizni deb onasining ko'nglini sindirsa, otasining yuziga qaray olmay qolsa, sevgi deb o'z ildizidan kechsa erkak emas. Do'sti qiyin kunda birodar deb chaqirganda vaqtim yo'q deb yuz o'girsa, do'stining boshiga kulfat tushganda yonida turmasa Erkak emas. Kuchli bo'lib kuchsizni essa, boy bo'lib kambag'alni mensimasa, qo'lidan kelib yordam bermasa erkak emas. So'zida turmasa Erkak emas. Yaqinini so'ramasa Erkak emas. Yelkasidagi yukdan qochsa Erkak emas. Qilaman deb qilib qo'ymasa Erkak emas. Bir qiz deb ota onasidan kechsa Erkak emas. Bir dard kelganda do'stini tashlasa Erkak emas. Kuchsizni ko'rib yonidan o'tib ketsa erkak emas. Erkaklik gap emas, erkaklik amal. Amal qilmasa.